2012-yildan beri ko'rmagan o'rtog'im ko'rdim Yekaterinburgda. Farruh. Ura-tepadan Tojikistondan biz birga ishlaganmiz. Yekaterinburgga kelib Zdaniy Vysotsky eng tepasiga chiqsa, смотревая площадка и o'rtalarida muzey bor ekan. Nechi etaj Farruh? Qancha etaj? 54 etaj ekan. Mana Yekaterinburg. 55 etajda basseyn bor ekan, sauna. Bir 186 metr 52 etajga chiqdik mana. Yekaterinburgga ko'rinishi Vysotsky zdaniyadan. Dahshat ko'rinish. Neboskrev Vysotsky 54-etaj eng baland ashiga chiqamiz. 54-etaj 180 metr. Mana mashina ustiga chiqamiz. Qancha chorba birom deymi? 188. И был задействован в исторических постановках. А само здание театра оперы и балета «Адус» красивейшим в городе. Построено оно было еще в период правления династии Романовых. Николая II. Артик здания украшен фигурами трех мус, танца, музыки. Ana esham xushro'y bu dastligi. На скором высоте стоял главный инженер-платин, который в 1918 году был расстрелян последний российский император Николай II и его семья. Окна дома были полностью закрашены белой краской, дом был обнесен забором, и 1918 года в подвале дома... Tepada mana bir quruq qilib aylanamiz. Mana bu chap tarafdagi eng baland zdaniya Esset ekan. O'rtadagi mana bu yumaloq shishalik. Bilamiz biznes sentrli Yeltsin sentri ekan. Prezident Yeltsin, Boris Yeltsin sentri ekan. Biz boramiz. Mana Vysotskyni tamom o'xshatishibdi. Mana bu yerda mashinasi. O'sha paytda haydagan. Hamma o'ziga tegishli bo'lgan narsalar, suratlar, oilaviy narsalari, putchesi qilganda chemodanlar hammasini qo'yishgan ekanda. Butun hayoti va ijodi, yoshliklari shunga taalluqli bo'lgan narsalar. Kartinkalar, mana bu yerda ko'ylaklar, remen, armiyaga borgandagi mana kiyimlar, ishlatgan telefonlar, qoyil. Uydagi bor narsalar mana muzeyga kelgan. Butun xalq ko'rsindi. Vysotskyning gitarasi, Marlboro sigara chekkan ekan mana. Kiygan shimlar, настольные lampalar. Mana shu stullarda o'tirilgan. Pismenniy stol. Yotgan karavati. Mana shu xolodilnikdan narsalar olib yegan. Inagdan sport bilan shug'ullangan mana. Stullarni qaranglar. Shaxmatga qiziqqan ekan. Gitara.
Tanidinglarmi aktyorni? Aí. Dam olganib chiqqanda mana shu narsalarni ishlatishgan. Ryukzaklar, palatkalar, shu paytdagi fotoapparat. Mana shu narsalar bilan piknikka chiqqan. Gostinitsa bo'lgan ekan bu mana. Mana shu hammasi realniy o'shaniki olib kelib qo'ygan. Mana shu o'yin adresi bo'lgan ekan. Улица Малая Грузинская, 28. Moskva. Алиса в стране чудес. Yetmish 6-yil mana Kanadada bo'lgan ekan, Monrealda. Именно Высоцкий ishlatgan mana naushniki. Ashla ishtirib turibdi mana. Высоцкий ishlasin. Mana shu prezentatsiya Fransiyada bo'lgan ekan, 21-mart 77-yilda mana shu narsa ayta ishtirib turibdi. Buni quloqqa taqib ishda bo'ladi. Oxirgi yozgan she'ri ekan mana. Mana shu joyga stop qilib turib o'qib olasizlar. Juda ko'p zajigalka yiqqan ekan-da, kolleksiya. Mana потому что меня не предложил, попросил об этом.